Muammo bor bu yollanma bitta. Finaldan da a'lo o'yin. Hamroboyev 18, Dilmurod Abduqahhorov 4 tane va Super Liga ishtirokchisi Olimpikni taklif etishi mumkin. Hozir Yunirayt hujumga o'tmoqda. O'tib ketdi. Pas! Hech kim yo'q to'p bilan. Diyor Qahramonov. Birinchi urinish omadsiz, lekin Andijon chiqib ketdi raqib bosimidan. Xavfli vaziyat. Zarba. Hozir Muhammadali Tursunov xatoga yo'l qo'ydi. Yunretdi vaziyat. Murod Abduqahhorov, Hamidullo Karimovga, Karimovning uzatmasi. Zarba yo'llashi mumkin, zarba emas bu. Bu zarba emas, bu uzatma aralash. Tartibli himoyalanyapti va himoyada umuman bo'sh zona qoldirmayapti. Bu vaziyatda xatoga yo'l qo'ydi Shahzod Muxtorov va endi Andijon 2 da vaziyat bo'lishi mumkin. Zarbani kim yo'llaydi? Hamidullo Karimov. Harakat qildi, harakat. Endi mana Samarqandliklar qarshi hujumga o'tib ketishlari mumkin. Chiroyli kombinatsiya va e'tibor bering. 1-1 vaziyat, darvoza bor. Valijon G'ulomjonovning uzatmasi va bu to'g'ri javohir. Dilmurod Abduqahhorov o'tdi raqibidan, ikkinchisidan ham o'tdi. Dilmurod Qahhorovdan uzatma, zarba va to'p. Darvoza to'rida gol. Andijon 2 hisobda oldinga chiqib olyapti. Biz hozir kim gol kiritganini payqamay qoldik. Uzoqroq rakursdagi kadrni tomosha qilayotganimiz bo'yicha, lekin hozir tezda bu ma'lumotni sizga yetkazamiz. Lekin hozir o'ylashim bo'yicha Andijon 2 uchun bu umuman muhim emas. Asosiy hisobni ularning sevimli jamoasi ochyapti. Ushbu jamoa muxlislari qoyil qolish kerak. Chiroyli yapti raqib pressingidan. Mana endi qanot Aziz Usmonov o'tdi raqibidan. Aziz to'pni kimga tashlab berdi? Hech kim yo'q edi-ku bu yerda. Abdulla Nabiyev to'p oldida. Nabiyevdan uzatma. To'pni darvozaga to'g'rilab yuboradigan futbolchi topilmadi hozir Yunuret safida. 2 daqiqa qo'shib berdi Shavkat Nasibullayev. Kamera çıkıp çok büyüdü.
chigira. Oxirgacha o'yna. Shokir joni, Shokirjon Odiljonovning uzatmasi Andijon hujumni davom ettirmoqda. Fazliddin Zuhriddinov zarba zonasidan topni yana qaytardi. Odiljonovga, Odiljonovdan pas o'tmadi. Ikkining o'sha maydon markazida yo'q, raqibni kutib olayotgani bois topni oldirib qo'yishdan qo'rqayaptimi bilmadim va bu vaziyatda hozir Yunuretti imkoniyat bo'lishi mumkin. Axir pastda jamoadoshi bor edi-yu, Sayyod Bek Davronov shoshib qoldi. Pas, xavfli zarba. Aziz Usmonov qanotdagi jamoadoshini bo'sh zonaga chiqarib yubormoqchi edi. Andijon 2 davom etadi. Hamidullo Karimov. Variantlar bor markazda ham, qarama-qarshi qanotda ham. Yo'q. Hamidullo eng murakkabini tanladi va ijroda ado xatoga yo'l qo'ydi. Pas. Qanday to'xtatdi to'pni hozir Usmonov. Zarba, darvozaga to'pni qaytardi, darvoza bo'sh. Shokirjon Odiljonov deyarli bo'sh qolgan darvozaga aniq zarba yo'llay olmadi. Mana ko'ramiz Jumaboyevdan super pas. Usmonov qanday to'xtatib oldi, e'tibor bering. Vali! Vali! Uzatma bor, darvozabon xatoga yo'l qo'ydi, ammo kazga bu yerda Jumaboyev egallab olyapti to'pni. Hamidboyevdan uzatma! Zarba! Hakam Shavkat Nasibullayev o'yinni davom ettirish kerakligi. Ozod Qahorov esa o'z o'rnida jamoa sardori Zayniddin Hamraboyevning pozitsiyasidan o'rin egalladi, ya'ni maydon markazidan. Qo'pollik. O'qqa tutdi hozir. Abdulla Nabiyev. Takror lavhada ko'ramiz. To'xtatdi, o'g'irildi, qaradi va uchta himoyachi qurshovida zarba yo'lladi. O'yinning 70-chi daqiqasi boshlanyapti. Hisob 1-0 Andijon 2 Yunuretga qarshi bahs olib boryapti va ayni damda O'zbekiston Kubogi guruh bosqichida ishtirok etish imkoniyati tobora vodiyliklarda qoladigandek ko'rilmoqda. O'ktam Abdumalikov markaz. Rajabboyev. Jumaboyev. Yana Pardaboyev shoshmasdan yaxshilab tushuntiryapti jamoadoshlarga. Endi uzatma amalga oshiradi. Zo'r uzatma bo'lgandi bu agar zarbaga oyoqni to'g'ri bilan Abdulla hozir tutadi chog'i. Har holda to'p uzatib berish uchun kelmaganga o'xshayapti menga. Zarba va yaqin burchakka bo'lib chiqdi bu zarba. Pardaboyev, Firdavs. Uzatma to'g'ri darvozabonning qo'liga. Firdavs Pardaboyevdan pas! Qanday imkoniyat paydo bo'lyapti hozir Jahongir Saydullayevda. Jahongir eshitamiz va Andijon 2 O'zbekiston Kubogida ishtirok etadi. Ha, xuddi shunday. Xitak chalindi va andijonliklar esida bayram. 1-0 yagonaligini saqlab qolmoqda. Qoyil qolish kerak. Andijon 2 juda og'ir bahsda. Teng kuchlar to'qnashuvida murakkab ahvolda qolgan Yunuretga ham tasanno bugun oxirigacha kurash taklif etishdi. Biror ta epizodda bo'lib kelishgani yo'q, lekin yakunda baribir o'sha